14 ta 2 2 размер. 14 ta 2 2. Tosh. 6 metrlik. 2,5 2 4 2 4 deb aytiladi. Ova. Tosh размер 2 2 beradi bu. 11 3,5. Yeni 11, qalinligi 3,5. Metri 10, uzunasi 4 metr. Trubadan to'g'ri bajana. Ikki ham bir xil keladimi? Ikki ham bir xil keladi, размер, tamom. Stanokda yo'nilib, Tamam. hammasi bir xil, tez. Buni 130 aytilib turibdi bu. Aytilganda. Ova. Buni 125 ham emas buni. Buni 120 qo'yamiz. Keladi 14. Bulam joyi ham ishlatsa bo'ladi buni. Molxona, bostirma, любой bir yerga ketaveradi bu. Buncha xizmat beramiz. Buni 230 aytilib turibdi bu hozir aytilganda. Aha. Buni biza 16 diametri. Yine. 14 16 metrlik. Размер. Yine yag'ay. Yine. Bon bir xil, ang? Bir xil. Sosnovets. Qo'rg'on bo'ladimi endi? Qo'rg'on. Qo'rg'on holatda keladi. Qo'rg'on holatda keladi. Qo'rg'on bu. Volna asoratlar shiprab chiqarib beraveradi. Gandan keyin baho o'zgarmaydi. Baho o'zgarmaydi. Aytgan gap tamom. Kelasizlar, Taxtasi bitadi, Ova. shurpan bitadi, Tunikafon. tunikafon, hamma narsa shu yerdan bitadi. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Sizlar bilan yana Xorazm bozor kanali. Bugungi manzilimiz Hazorasbda Optim taxta yog'och bozoriga keldik. Bugun sizlarga lishifer, taxta, yog'och narx-navolarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Yangi narx-navolarni ko'rsatamiz. Ekranda berilgan telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol telefon qilib kelsangizlar, chiroyli narxlarda скидка larda qilib beradilar. Va adresini ham hozir yo'ldan ko'rsatamiz. Shu ko'rsatilgan adres bo'yicha adashmay to'g'ri kelsangiz bo'ladi. Videolarimizni albatta arzimas metodlarimiz qadrlab, like bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Xato kamchiliklarimiz bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Adres yo'ldan tushuntirib o'tamiz. Bu yon tarafdan kelsak, bu yonimiz Hazorasp Poskaya bo'ladi. Poskayda o'tib kelasizlar. Oldilangizda bu yerda ot bo'ladi. Ot kutib oladi. Yo'lni chap tomondan ketsak, Taxta bozorga qarab ketamiz. Ya'ni bozorga, Taxta bozorga ketamiz. Yo'lni o'ng tomonidan kelsak, bu yonimiz yana bu yerda Taxta bozor, дальше ketsak yana hokimiyat, bozor, Banisa. И shu tarafdan kelaverish. Banisa tarafdan kelsangizlar, hokimiyat tarafdan kelsangizlar, yo'lni chap tomonida bo'ladi. Bu yonimiz esa Poskaydan kelsangizlar, yo'lni o'ng tomonida bo'ladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Doy, yaxshimisiz? Yaxshimisan? Hormat, ishlar yaxshimi? Bor. Xudo xohlasa bugun списка lar bilan, Списка lar bilan, narx bilan chiqamiz. Narx bilan chiqamiz. Aha. Arzonlash bor. Ava. Hayit bayramiga challi скидка lar, bonuslar hammasi bor. Ramazon hayitinacha. Ramazon hayitiga challi. Bo'ldi. Masalan, Shunda manda bir Baholarni 6 kun qoldimi donishtiramiz. endi? Bugun Xudo 25. xohlasa bor. 6 kun qoldi. 6 kunlik aksiya. 5-6 kun qoldi endi. Aha. Shuncha aksiya. Bo'ldi. Xudo xohlasa. Yine birinchi tanishtiradiganimiz yine bu nedan? Yipkadan. Yipkadan. 17-18 размер dan. Nelar ishlaydi bu? Sho'lar Bu namoyish. забор a ishlaydi. Забор a. Забор. Keyin joy yonboshlarına prantorlar ishlaydi. Prantonlarga keladi. Prantorlar ishlaydi. Ana keyin aytadigan размер imiz 17 размер. Ava. Buni 37-38 sotilgan. Ava. 37-38 sotilgan. Biza hozir buni 35 andamiz buni. Ava. 33 andamiz. 32 ming so'machalik qo'yamiz buni. 32 ming so'mdan 32 gachalik qo'yamiz. necha xil цвет i bor? Buning 5 xil цвет i bor. Xolos цвет idan Xolos tanlayveradi. цвет idan bor. Xolasa qizili, xolasa Xolasa мокрый si. Мокрый si, xolasa бордовой, Ava. xolasa qizil, hammasidan bor. 1.7liklar 32 ming so'mdan. 32 ming so'machalik qo'ydik. Ha, keyingi размер larimiz 2lik размер. Ava. 2lik. Aha. Ne? 2lik. Ha, Ava. 108. Ha, 1.8 ham bor. 108. 108 ham bor. Uni ham aytib o'tamiz. Ava. 108 buni 108i 45 gachalik sotganmiz buni. Ava. Buni hozir 40 hamdamiz buni. Ava. Buni 35 ming so'machalik qo'yamiz buni. 35 ming so'mdan. 35 gachalik qo'ydik buni. 1.8lik. 1.8ligi. Vom забор a Забор a ular ketadi. Prantona ketadi ular mana. Iso. Навес ustuna, Aha. кладовка lar ustuna, dush, ban, hamma narsaga ketadi. Shaytacha ketdi shu bahoda. Ketdi ava. Keyingi размер larimiz 2lik размер. Ava. 2likimizni 47, 48 damiz hozir buni. Ava. Buni hozir baring sizga 44 ham deyman buni. 41 ming so'machalik qo'yib berdim. 41 ming so'mdan. 41 ming so'machalik qo'yib berdim mana. Shuni ichida shifrlab chiqarib berasiz. Ava. Волна sida, xolon волна sida. Xona xolaga волна sida Ava. shu ish qilib Buyonimiz bu yonimiz ana Toprakqal'a. Toprakqal'a, bu yonimiz Urganch. Urganchgacha. Доставка Xorazm bor. bo'ylab. Xorazm bo'ylab доставка si bo'ladi. Aha. Ana keyingi размер imiz 2 2lik размер. Qalinroqi. Qalinroq bundan. Bu shifer eshiydi. Ular shifr ishlaydi. Aha. Buni 48 aytilgan bu. Sotilgan. Keyin buni hozir 48 47 dandamiz, 45 dandamiz buni. Buni 42 ming so'machalik qo'yib beramiz. 42 ming so'mdan. 42 gacha qo'yamiz buni. Цвет larni tanlab olaveradi. Цвет lar tanlab размер lari. oladi, ko'rsating. Цвет lar har xili bor yana. Bu hozir Tanlab bu yerda olaveradilar. размер bilan chiqib turibdilar. Xohlagan цвет laringizni bu yerdan tanlab olaverasizlar. Shu размер dan necha xil цвет bo'lsa, Volnani soladilar, shifer qilib chiqarib beraveradilar. Ana keyingi размер larimiz 2,5lik размер. 2,5lik. Bulam шифер ketadigan размер bulam. Шифер, навес lar ketadigan размер. Buni 50 satilgan avvalgi kunlarda. Hozir endi ishi aksiya bo'ldiribdi bunda. Yana hayit bayramachalli. Buni biza 48 danmiz buni. 45 danmiz buni. Buni 44 ming so'machalik qo'yamiz. 44 ming so'mdan. 44 ming so'machalik qo'ydik buni. Gandan keyin baho o'zgarmaydi. Baho o'zgarmaydi. Aytgan gap tamom. Bo'ldi, yetdi. Keyingi размер larimiz. 208 размер. 208. 208. Bu endi bizlarda шифер уже шифер 25, 208, 25, ne 3, 33, 35 шифер ketaveradi. Mana shiferlik. Shiferlik ava. 205 dan Ava. boshlab. Buni 52, 52, 50 satilgan bu. Hozirgi kunda biz buni 48 danmiz buni. 47 danmiz buni. 45 ming so'machalik qo'ydik buni. 45 ming so'mdan. 45 gachalik qo'ydik ana. Arzonlash bor. Zo'r. Zo'r arzonlash. Ha, keyingi размер larimiz uchlik размер. Uchlik. Uchlik, ha? O'zi ходовой uchlik shu. Ana buni 55 satilgan avvalgi kunlarda. Keyin 53 satilgan. Kelib hozir buni biza 48 ming so'machalik qo'ydik. 55 mingdan 48 ming so'm. 48 gachalik tushdi ava. Shunda 7 ming so'm. 48 hava, Qo'rqma. 48 gachalik tushdi bava. 48 ming so'm. Bu Uchlikli. Metrdan hisoblanadi endi bular. Metr hozir ishi stanokka solingandan keyin 1 metrini o'sha hisoblanadi. Shu puldan ketadi. Kvadrat emas, metri. Hava, metri. Metridan beriladi bu. Metridan ketadi. Ha. Keyingi размер larimiz 3 uchlik. 3 uchlik Bular endi qalinroqi. 208, 3, 33, 35 eng ходовой шифер yurib turgan narsalar shular. Qalinroq. Qalin, qalin shular. Buni 60 satilgan bir vaqtlar 60 Iroqlar. Iroqlar. Sindiring endi bahosini. Ha, buni sindiramiz bahosini. Buni 58 danmiz, buni 55 danmiz buni. Boring buni 52 ming so'machalik qo'yamiz. 52 ming so'mdan. 52 gachalik qo'ydik buni. Eng qalingini. Eng qalingini. Hisob. Bu 60 dan ziyod satilgan bo'ladi. Hozirgi Zo'r. kunda yana. Zo'r. Bir hafta aksiya. 6 kun. 6 kun. 6 kunlik aksiya. Ulgurgan ulgurdi. Ava. Keyingi размер imiz 3,5lik размер. 3,5lik. 3,5. Buni 63 satilgan bu. Keyin buni hozir biz 60 hamdanmiz buni. Buni 60 hamdanmiz. 58 hamdanmiz buni. Buni hozir biz 55 ming so'machalik qo'yamiz. 55 ming so'm. 55 gachalik qo'ydik ana. Zo'r. Yine. Baholar arzonlab turibdi. Arzonladi. Solishtirib kelaversizlar, Solishtirib kelaversizlar. Yine hamma ishlar bitadi yana. Solishtirib kelaversizlar. Kelasizlar. Taxtasam bitadi, shurpam bitadi, Tunikafon. tunikafon hamma narsa shu yerdan bitadi. Hamma o'zi bor. Keyingi размер imiz to'rtlik. Ranglardan qalini. to'rt, eng qalini to'rtlik. Undan qalin ranglarda rangdan kelmaydi. Eng qalin to'rtlik bo'lib Mana shu keladi. shiferligi ha? Ulam шифер. Zo'rini Mana 75 ham satilgan. 70 ham satilgan. 68 ham danmiz buni, 65 ham danmiz buni. 63 gachalik qo'ydik buni. 63 ming so'mdan. 63 ming so'm. Taqalg'an Shuncha yeri. скидка bo'ldi bunda. Zo'r. Zo'r скидка. Законный qaytibsiz. Законный ana. Ana keyingi To'rtlikki. To'rtlik ham bir 4-5 xil цвет i bor ang. Bor. Yine har xil Молочный, цвет i go'k, yashil, bor. qizil. Bor, hamma цвет idan. Qizilning ham 2 xil turi bor, Bor. MTS bor, MTS bor, бордовой bor. MTS bilan бордовой bor. Keyingi оцинковка o'tamiz. Оцинковка. Bu оцинковка ni hozir bizlarda bor, bu yerda uchlik bor. U kerak desalar boshqa размер larni ham oldiramiz. Bu uchlik. Uchlikmi shuylar? Uchlik. Uchlik? Ana turibdi uchlik ana. Avon, Ana, ana uchlik turibdi ana shu uchlik shu. O'sha Buni uchligini 55 ham satilgan. 53 ham satilgan. 50 ham satilgan. Hozir biza buni 50 hamdanmiz, 53 hamdanmiz buni, 48 hamdanmiz buni, 46 ming so'machalik qo'yamiz buni. 46 ming so'm 46 ming so'm. 46. Zo'r. Ana bak. Eksiya. Ha, keyingimiz 33lik размер larimiz. Bu 60 qo'ydi anang. Ava. Aslında qo'yib turibmiz hozir. Bu 60 ming so'm satilgan bu. 57 hamdanmiz buni, 55 hamdanmiz buni, tushiramiz. 54 hamdanmiz buni, 52 ming so'machalik qo'yamiz buni. 52 ming so'm. 52 ming so'm. 3 uchlik размер. Keyingi размер imiz 3,5lik оцинковка. Bu 3,5ligi 60 satilgan. 58 ham hozir danmiz buni. Baring 57 dan danmiz. Buni 54 ming so'machalik qo'yamiz. 54 mingdan. 54 ming so'machalik qo'ydik buni ana. Ana keyingi размер imiz to'rtlik размер. Hozir To'rtlik. To'rtlik. To'rtlik размер imiz bu 65 dan sotilib edi bu. Buni 65 65 hamdanmiz buni. 63 hamdanmiz buni. Gelaramizdan buni 60 hamdanmiz buni. Buni 59 ming so'mchalik qo'yamiz. 59 ming so'mdan. 59 qo'yamiz. Otsenkoy 4lik dedingizmi? 4lik. 4lik otsenkoy. 4lik. Ana keyingi razmerimiz 4,5 qoldi endi. 4,5 ham bor. 4,5 ham bor. Tamam. Otsenkoy. Ish 4,5dan keyin tamam. Qalinglik, yani qalin bu netmedi. Ana mana 75 satilgan bu. Eng qalin. Eng qalin 75 satilgan. Hozirgi kunda biz mana 70 ham deymiz mana. 68 ham deymiz, 67 ham deymiz, 65 ham deymiz. 63 ming so'mchalik qo'yamiz. 63 ming so'mdan. 63 qo'yamiz mana. 4,5lik. 4,5 eng qalinligi Otsenkovga. Otsenkoydan 4,5ligi. 4,5. Keyingi aytadiganlarimiz apshipkalarga kelamiz. Ava. Aha. Apshipkalar bor. Endi apshipka deganimiz uchlik, ходовой uchlik hozir uni. Uchlikda o'tiladi ana. Qarab ko'rsatamiz. Tunikafonni ishidan endi. Tunikafon ichidan bor. Kubik bor, apshipka bor, tunikafon. Ichidan ko'rsatamiz. Stanoklar ham yana 3-4 xil. Stanoklarni 3 xilmi ko'rsatamiz. bir shundan stanok? 3 xil stanok bor. 3 xil vannasi bor, 3 xilidan xil vannasi. Chiqarib berilaveradi. 3 xil vannasi bor. Ichida yana apshipkalarimiz bor, kubiklar bor. Bular kvadrata beriladi bular. Kvadrata. Ha, общий. Ava, masalan ishlar yine apshipka. Bu yine bu Patologda yine. Bu yani şifre eldine apshipkasına qo'yiladi bu. Aha. Bu kvadrata beriladi bu. Ava. Buni shestkraniki bor, bu doğru ugaloki bor hozir. Shestkraniki ham 201 bahosi. Bu 60 62 satilgan avvalda. Hozir biz 55 gachalik qo'ydik buni. 55 ming so'mdan kvadrat. 55 dan qo'ydik ava. Kubik ham shunday. Ular 60 edi, uni ham 55 gachalik qo'ydik. Kubik. Keyin nalaringiz ham bor? Tunikafonni ishidan. Tunikafon ishidan. Lentasi bor masalan bu yerda. Har xil lentalardan net beramiz shu yerdan. To'g'irlab. Ana koronalar yine Korona, o'zlari- bonus ber ko'pmiz hozir. Bir joya oladi olsa 3 komplekt koronasi shunday bесплатно ko'pmiz. Shunday beramiz. Eldan shu 3 komplekt. 3 komplekt beriladi u. Avvalgi video nesidan aytib o'tdik ularni. Beriladi. Bular beriladi yine. Hava. Bir dastlabki ham bor. Dastlabki ham bor, Xorazm bo'ladi dastlabkilar. Buyonimiz To'proqqal'a, buyonimiz Urganch. Ayni taxtalarga kelamiz. Taxta. Baribir shiferni olgandan keyin taxtasini ham olish Taxtasi ham kerak. hammasi Strapinni olishi kerak buni. Taxtasi, rekasi hammasi shudan bitadan. Qaysi yoqdan ketamiz bunday? Birinchi shudan boshlayveramiz. Shudan ketaveramiz, Masalan, bu yerda taxtamiz bor. 10 ina bu bugun stena, sasna taxta geldi yine. Qo'l taxtalang. Yine var. Yine. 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 Yine taxta. Qurigan taxta tayyor. Qayerga beradilar? Ava, buni 85 satilgan bu taxtalar. 85, Razmeri 90 ayting buni satilgan. boshda, razmeri. 14'te 2 2 razmer. 14'te 2 2 Tosh 6 metrlik. 2,5 2 4 2 4 deb aytiladi. Ava. Tosh razmer 2 2 beradi bu. Qurigan razmer taxta yine. Necha so'm aytib berasiz buni? Buni 85 satilgan bu. Ava. Hozir biz 83 hamdamiz, 80 hamdamiz, 78 gachalik qo'yamiz. 78 ming so'mdan. 78 ming so'mchalik qo'yamiz. Donasi 78 ming so'm. 78 ming so'mdan qo'yamiz. Ikkisi birmi endi shunda? Bu undan qalinroq. Bu Undan 2 4lik bu. Yine. Yine. Bu ham qurg'a bas. Ava. Buni 90 ham satilgan bu. Biz hozir 88 ham deymiz buni. Buni 85 gachalik qo'yamiz. 85 ming so'mdan. 14'te 2,5lik yine. 14'te 2,5 85 6 metr uzinasi. 6 metrlik yine. Bunga qaraganda sal qalinroq Qalin, qalin hava. Keyingi razmerlarimiz 14'te 3'ü 3'lik razmer. 14'te 3 3. 3'ü 3 yine. 14'te 3'ü 3. Pol ham ketadi. Strapil ham ketadi, Strapil ikkinchi etajadan ketadi. Bu 125 satilgan bu yerga. 125, 120 satilgan. Biz ham buni hozir 110 gachalik baho qo'ydik. 110 ming so'm. 110 dan qo'ydik hava. 6 110 ming so'mdan metrlik. qo'ydik. Qalinroqdan qo'yaman desizlar, Ava. unda qalinroq ham bor. Keyingi 4 metrlik taxtalarimiz bor yana. 4 Yanında. metrlik hava. Bular 65. Ava. 65 ham satilgan bu. Hozir biz ham buni 60 ham deymiz buni. Necha so'm aytasiz? Buni 58 aytamiz buni. 58 ming so'mdan 58 necha aytamiz aytamiz. shundan qalinligi 14'te 2 5 bu. Yine 14, qalinligi 2 5. Yine. Bu ham qurg'on. Qurg'on bach. Qurg'on. 4 metrlik. 4 metrlik. Keyingi razmerimiz 11'e 3,5 razmer. 11'e 3,5 yine. Sasna bach. Yine sasna. Bu strapillang? Strapil bu. Şifre. Şifrelarga любой bir joyga strapil yine. Yine işte strapil yine. Yine. 11'e 3,5. Yine 11, qalinligi 3,5. 3,5 hava. Bu 95. 95 ham satildi bular. Buni 90 dan deymiz hozir. 87 dan deymiz, 85 ming so'mchalik qo'ydik. 85 ming so'mdan. 85 ming 6 so'm. metrlik. 6 metrlik hava. Yani ko'rsatay, hamma bu yerlardan ham ko'rsatay. Bular hammasi sasna hang? Hammasi sasna. Sasna. Taxtaning xohlagan sorti bor, xohlagan razmeri bor, hammasi bor. Rekalar bor. Birinchi qo'l keladi. Birinchi qo'lga rekalar bor yana. Rekani ham 2 xili bor bu yerda hozir. 2 xil emas, turi ko'p. Просто hozir Razmer ham kesib berasiz. Razmer ham kesib beramiz, stanok bo'yicha. Stanok bor, o'tgan videoda ko'rsatganmiz. Ha, ko'rsatdik. Bu 6ga 2,5lik reka bu. 6ga 2,5lik. Bu 400 ham satilgan bu. Ava. 370 ham deymizmi? 360 ham, 350 ming so'm qo'yamiz. Pachkasida 12 dona. 12 dona bu. 6 metrlik. 6 metrlik. Ana keyin 408 razmerlarimiz bor. 408 qalin 2,5lik. Buni o'qishiydi baqa. Bulam xolam plastika, xolam panera, xolam shifra, hamma narsa ishlaydi. Lekin 50 roqini qo'ysalar, Endi 50 roq desalar 50 roq. Ko'p odam nozikroq kerak deydi. Assortimenti ko'p, razmer ko'p. Buni qalinroq qilib chiqarib ber desa, qalinroq qilib Bulam strapeldan ham bo'lib ham beraverasiz. Strapeldan bo'lib ichini bo'lib beramiz. Bu strapeldan ha? Ha, bo'lib beramiz. Ana keyin buni Shuni buni 360 370 satilgan buni. Buni 340 qo'ydik buni, 340 dan. 340 ming so'mdan. 340 ming so'mdan qo'ydik. Pachkasi 12 dona. Yana gelishib ham beraman bundan. Yana qaytaradi Yana qaytariladi, qaytariladi. Shifrdan bundan ham. Shifrdan hammasidan qaytariladi. Barab qo'lakni xayr ko'rsin dedi, boshqa dedi. Ana keyingi yog'ochlarimiz ham bor. Yog'och so'raverdi o'tgan videoda. Ana yog'och so'rasa Yog'och ko'rsatmadik. Yog'och razmerlari bor. Yine yog'och ham toza geldi yine yog'och ham. Bu endi ya orttiraman, addinni bir odam ishlataman, ko'makchi chaqiraman degan narsalar bo'lmaydi. Bu tayyor holatına geldik yine. To'g'ri. Yine sasnavet. Sasna, material sasna. Düğünsüz yine. Çiz razmer. Buni bir yog'lab beradilar. Doğru koy beradilar. Koy beradilar. Keyin bunun ibeti 10'lik bu yine. Bu nechalik dedingiz buni? Bu 14'lik. Yine bu 10'lik. Hozir 10'likidan başlaymiz. 10'likidan ko'rsatib beramiz. Diametri 10, uzunasi 4 metr. Turbaydan doğru baj yine. Ikki ham bir xil keladi. Ikki ham bir xil keladi. Razmer tamam. Stanokda yo'nilib, hammasi bir xil, tez. Buni 130 aytilib turibdi bu. Aytilganda. Buni 125 ham deymiz buni. Buni 120 qo'yamiz. 120 ming so'm. 120 ming so'mdan qo'yamiz. Donasi 120 ming so'mdan 6 metrlik. 4 metrlik. 4 metrlik. Hammasi 4 metr. 4 metrlik. Keyingi razmerimiz 12lik razmerini. 12lik diametri. 12lik razmer. 12lik. 12 4 metr 2 yana bir xil. Buni 180 aytilib turibdi bu. Biz buni 180 ham deymiz buni. 160 ham deymiz. 170 qo'yamiz buni. 170 ming so'm. 170 dan qo'yamiz avval. Keyingi razmerimiz 14lik razmer hozir ko'rib o'tgan 14. Bulam joy ham ishlatsa bo'ladi buni. Molxona, bostirma, любой bir yerga ketaveradi bu. Buncha xizmat beramiz. Mana 230 aytilib turibdi bu hozir aytilganda. Buni biza 220 chalik qo'yamiz buni. 220 ming so'mdan. 220 ming so'm skidkani. 14lik razmer. 14lik razmer avval. 220 chalik qo'ydik buni yana. 220 yana. 14lik. Bundan ham qalingi bormiki? Bor. Bundan ham nasi bor. 16 razmeri bor bu yerda. 16 diametri yine. 16 razmer. Yine yog'och. Bom bir xil, ha? Bir xil. Sasnavet. Qo'rg'on bo'ladimi endi? Qo'rg'on. Qo'rg'on holatda keladi. Qo'rg'on holatda keladi. Qo'rg'on bu. To'g'ri bostirib beradilar. To'g'ri bostirib beradilar. Yine. Hammasi bir xil keladi-da. Bir xil keladi. Razmeri ketadi. Mana 290 aytilib turibdi. 290 satilgan ham bu. Biza hozirgi kunda yangi bir hafta yangi skidka davomida qo'yadigan bahamiz buni. Biz ham buni 280 hamdanmiz buni. 275 hamdanmiz. 270 mechalik, 270 mechalik qo'yamiz. 270 mingdan. 270 dan qo'yamiz. 270 ming so'mdan 16 lik deysiz buni? 16 razmer. 16 lik razmer, 4 metrlik uzinasi, qalinligi 16. Buni ikki chetdan bir xil chiqadi. Bir xil, ikki avvalgidan yog'ochlarning bir yon tarafi yo'q, bir xil, bir xil keldi. Ketgan emas. Bir xil. Bir xil keladi. Materiali sasna. Sasna materiali. Mana. Bular ham shu gap yana, bir xil keladi. Bular ham shu gap. Tep-tez keladi hammasi. Bu aksiyalar shunda bir hafta. Bir hafta, hayit bayrami challi. Hayit bayrami challi aksiya. Bir hafta amal qiladi, xudo xolasi yana. Ko'ringlar, nozikidan tutib irisinacha bor yog'ochlar ham. Yog'ochlar ham so'rab bilgan uchun. Xolasizlar rekalar, xolasizlar poltaxta, xolasizlar strapellar. Aytib o'tganimizdek, xolasangizlar o'zlarida ichonda pilar ham bor, stanokda bo'lib ham beraveradilar. Bo'lib beramiz avval. Xolon razmeri. Ha. Asa shuni bilan videoni yakunlaymiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Hammani ishlarini omad tilaymiz. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar.